Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rishda Abu Bakrning oldida kimmiz? Makka fathi kuni Abu Bakr Siddiq raziyallohu anhuning otalari Abu Quhofa musulmon bo'ldi. Ko'zi ojiz bo'lib qolgan bu qariyaning musulmon bo'lishi ancha kechikkan edi. Abu Bakr Siddiq otalari islomga kirganini aytib, bay'at qildirish uchun u kishini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga olib bordilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Ey Abu Bakr, keksa otangizni uyda qoldirsangiz bo'lar edi. Oldilarga o'zimiz borardik", dedilar. Shunda Abu Bakr Siddiq: "Ey Allohning rasuli, bunga siz haqliroqsiz", dedilar. O'sha kunlarda Abu Bakr ko'p yig'ladilar. Shunda odamlar: "Eng xursand bo'ladigan kunda ham yig'laysizmi? Axir otangiz musulmon bo'lib, do'zaxdan najot topdi-ku", deyishdi. Abu Bakrning javoblari quyidagicha edi: Hozir otam Nabiy sallallohu alayhi vasallamga bay'at qilgandan ko'ra Abu Tolib bay'at qilsa ko'proq xursand bo'lar edim. Chunki bundan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'proq xursand bo'lardilar.